07 so'raganlarga 2011 yil 07 bor ekan. Yangi kraskasi toza. Balonlari ham yangi turibdi. Salonni ko'ramiz. 45 million deyilyapti, savdolashasizlar. Mana pul bilan ochib yopiladi oynalari. Polni salon radnoy, magnitofon qo'yilgan. Moshin yangi moshin bo'libdi. Hech qanaqa bir narsa yo'q. Rapani bor ekan. Taglari. Ko'ramiz, hamma joy chetib turibdi. Buni variant desa bo'ladimi, faqat naqdmi? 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 Telefon nomerida. Telefon nomeri. 97 97lik 551 3050. Lada Granta bor ekan, yili 2012 yil. Hop, 50 million deyapti, savdolashasizlar. Balonlari yangi turibdi, talba qo'yilgan. Mana ko'rishlaring mumkin, chetga turibdi mashin. Ochilishlari ham yaxshi. Orqa oynalar aylantirib ochilar ekan, oldi knopkalik. Oyna 2 kishi. Mali bir şey qo'yilgan, magnitofon qo'yilgan. Mana qolgan joyi radnoy, chiqqanlarim yangi mashina. Kraska qanday kraska? Kraska toza. Bun savdolasa necha pulga qilib beradi? Savdo ham bo'libdimi? Bo'ldi, 45,5 qildi. 45 ga bermadiz, 45,5. 45,5. Kraska toza. Telefon nomerini ayting. 90'lik 266 59 Forza bor ekan, rangi oq, kraskasi butun, radnoy. Yili 2013 yil. Nech pul deymiz aka, narxi? 55 deyilyapti. Savdo ham bo'ldimi? Balonlar. Balonlar yangi turibdi, hali savdo bo'lgan yo'q. Xo'p, mana orqadan ko'rinishi, devorniklari joyida, orqa stoplari yaxshi, antennalari bor. Xo'p, mana pastdan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Uzr, mana salon super ekan. Ko'ring tog'asi. Chiqol taqilgan. Salon chetda turibdi. Probegi necha ekan? 70 mingdan o'tgan probegi, mana salon. Fonli. Pultlik mana magnitofoni bor. Forza bu. Bilmaganlar bilsin, eski Zaporoz zavodidan chiqadigan mashina. Zo'r kraskasi butun. Ay, 70 desami? Telefon nomeringiz ayting. 97lik 350 0809. Telefon olishasiz, faqat naqdmi yo variant desa bo'ladi. Variant kim gaplashsa bo'ladi. Rahmat aka. 07 bor. Yili 2012 yil, polni kraska bo'lgan, 35 million deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtiradi. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Naqdga, naqdga kelishtirasiz lekin. Naqdga kelishtiradi. Balonlar yangi turibdi. Polni kraska bo'lgan ekan. Nima uchun bo'lgan, uni sen bilmayman. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq na qilur deydi-ku. Yana ham bilmadim. Usta bilan ko'rsatasizlar ustaga, mana metani joyida, zapaska joyida. Taglarini ko'rsatadigan bo'lsak, mana taglari 35 deyapti, yana ham kelishtirar ekan. Xo'sh. Mana salonni ko'rishlaring mumkin. Polni radnoy mashina. Ichlari radnoy, saloni 535 53 000 kilometr yurgan. Probegi metan nechtalik? 80 talik metan o'rnatilgan. Telefon raqami qanday? 94 94lik
517 33-34 rahmet. 06 bor ekan, 12 million deyilyapti. 03 motor. Mana bagajlari bor. Kraskasi, bir kraska, polni kraska qilish kerak mashinani. Sal xafarog'i, lekin butun mashinaga o'xshayapti mana. Chirimagan. Metani bor ekan, skotch metan. O balonlari yangi turibdi. Hali savdo bo'lgan yo'q. Mana shunaqa ko'rinishda. Magnitofoni bor. Amak bu nima aybi bor ayting? Aybi yo'q. Aybi yo'q, ha, chetga. Metan nechtalik? Metan 80 talik. 80 talik metan. Skoshli ko'rdim uni. Faqat naqdga sotasiz-a? Yo. Bo'lib-bo'lib to'lab gaplashsa bo'ladi. Faqat naqd joyiga berish kerak-a? Naqd ham mol qolam, kelishaveramiz. Ha, mol. Ha, bo'ldi. Unaqa narsa ham qilsa bo'ladi, molga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 99. 99lik. 129. 33-61. 06 bor, yili 87 yil, 25 million deyilyapti, 20 savdo bo'lgan, bermagan. Motor qanaqa? 06 motor. Metani bor. Metan nechtalik? 80 talik metani bor. Kraskalari ham chiroyli qilingan ekan. Balonlari ham mana yaxshi turibdi. 20 ga bermagan bo'lsa ham, kelish desa berib olsa kerak 20 ga. Mana taglari zapaska bor, mana metani bor. Turib turibdi, mana salonni ham ko'ramiz. Salon mana parda qo'yilgan. Chiqoq qilingan, rezinlari joyida. Mana bar. Xo'p, salon magnitofoni bor. Radiomi, magnitofon bilmadim. Pioner ekan. Qo'shlari zo'r mashina. Buni faqat naqdga sotasizmi yo garantiyasi bo'ladi? Naqdda. Telefon nomerini ayting. 99lik. 377 48-60. 11 bor ekan, yili 81 yil, sariq. O'zi yashili, sariqi bo'yilgan polni. Motor qanaqa? Motor. Motor qanaqa? Motor 01. 01 motor. Metanchi. Nechtalik? Metan 50 talik. 50 talik. Metani bor, antennalari bor. Balonlari yangi. Orqadan ko'ramiz. Uo, sütüldü. Açı bıraktım. Bana bir tane. Zafas kasıcı oydu. Bana tagini hem koyalımız. Bana kötü. Bana. Tagi açtıktı. Sarıklı polu bu yürgenirken. 20 milyon değil yaptı. Qo'l qilingan ekan mashinaga, magnitofoni bor. Mana shunaqa mashina. Bu savdo ham bo'ldimi? Savdo yo'q, albatta. Buni faqat fonni 5000 ga qilingan. Video registrator, akkumulyator yangi. Video registrator qo'yilgan, akkumulyator yangi. Xo'p. Buni naqdami yo garantiya bo'ladi? Naqdmi yo garantiya? Garantiya ham gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeri ayting. 93'lik 222 11-32 06 bor ekan, sotiladigan, yili 84 yil, propan o'rnatilgan, balonlari yangi buni ham. Aylantirib ko'ramiz. Xo'p, mana propani zapaskasi, taglari ham butun turibdi. Eshikni bir ochib ko'rsak. Eshiklari yaxshi ochilib yopilishi. Chiqol qilingan ekan. Mana oldilari ham. Polni radnoy audio sistemasi bor. Buni 20 savdo ham bo'ldimi aka? Savdo ham bo'ldi.
28 deyilyapti. 22 yarimga berilmagan. Faqat naqd sotasiz yo variantsiz bo'ladi. Yo'q, naqd. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringizni ayting. 91 518 58 59. 57 bor ekan. 85-yil. Mana ko'rinishi, balonlari holati yangi. Aylantirib ko'raylik. Chuta bugun moshin bozorga, mana Jiguli qatorga chuta odam moshin kam. Kecha ham yomg'ir qor yoqqaniga. Orqadan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Chuqur qilingan. Xo'p, mana saloni bari bor ekan, mana laqalar qilingan. Magnitofoni bor. Pedallar ham almashtirilgan. 25 million deyilyapti. 19 millionga berilmagan. Faqat naqd sotiladi. Mana shunaqa netam bormi aka? Propan nechta? 50 talik propani bor. Telefon nomeri ayting. 99lik 718 56 84 2012 yilgi 07 bor. 35 million deyilyapti, propani bor ekan. Kraska qanaqa? Kraska mayda-mayda petnolar bor. Mayda-mayda petnolari bor ekan kraskalari. Balonlari yangi turibdi. 35 million deyilyapti, 25 million savdo bo'lgan, berilmagan. Salon. Yana ko'raylik biz. Salonlarni ko'radigan bo'lsak yaxshi. Chiqol taqilgan ekan, orqalari. Xo'sh, bu yerda nima bor? Magnitofon bor, kinovat qo'yilgan ekan. 3300 yo'q, 33000 yurgan kilometri probek. Bir qo'l minilgan bo'lsa. Aka, buni variant qanday qilsa bo'ladi? Bir qo'l aydilgan mashina. Variant qilsa bo'ladimi? Yo'q, naqd bo'ladi. Faqat naqdda. Pulni kelishib beramiz. Pulni naqd. Naqdga bo'lsa bo'ldi. 300 ya. Telefon nomerini ayting. 99lik 773 53 85 yili 2008-yil 07. 07 bor ekan, yili 2011-yil. 35 million deyilyapti. Kraska qanaqa? Xo'p. Udari yo'q. Mayda chuda petnolari bor ekan, balonlari yangi turibdi. Altair balon qo'yilgan. 35 million. Savdo ham bo'ldimi aka? Propan o'rnatilgan ekan. Taglari mana ko'rinishi yaxshi turibdi. Buni variantsa bo'ladimi? Yo'q, naqd. Naqd. Kelishtirib berasiz, ha? Kelishtirib beramiz. Ha, bo'ldi. Chiqol qilingan. Mana poligi bor. Mana rezina. Salonga bari bor ekan. Magnitofoni Pioner qo'yilgan ekan mana. 100 dollarlik ekan. $11. 2011-yil. Mejikarchi? Yo'q, ha? Yo'q, mejikar. Mejikar yo'q. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 944 944 94 56. 56.